400 ot kuchi nimaligini juda ko'pchilik so'raydi. Hozir bir qator ko'rsatib o'tib beramiz. Akalar, barchaga assalomu alaykum do'stlarim. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan esa men Oybek Abubakirov. Do'stlarim, bugun esa men sizlarga bir qator mashinalarni ko'rsatib o'rmoqchiman. Bosh sovringa esa super priz, главный priz akalar. Men o'ylayman, har bir aka ukamizni o'zi orzuyi mana shundoq AMG minish bo'lsa kerak. Главный prizda esa Mercedes GT AMG 2020-yil полный приводda. Под kapotda esa 400 ot kuchi 3 litrlik benzinli dvigatel, 9 stupkalik robot korobka turibdi. Bu mashinamiz akalar, sportkar. Ya'ni Sankt-Peterburgda o'zida ham bu sanoqli akalar. Bo'lsa bir 15-20 dona bor. Yozli kunida ko'rasiz, uni ham qishli kunida bunday mashinalar ko'chaga chiqmaydi akalar. Shaxsan men o'zim ham o'tgan yili 4 oy parkingda turgan, hozirda ham akalar parkingda turadi, issiq joyda. Egasini kutib, egasi esa men o'ylayman tez orada ichimizda kimdir bo'ladi. 2000 rubl evaziga mana shu mashinani yutib olish imkoniyati bor akalar. Shuning uchun riskovat qilamiz. Oldinda esa yangi yil inshaalloh kimgadir nasib qilsa, yangi 2026-yildan yangi hayot boshlash har bir aka ukamizga nasib qilsin deb qolaman. Do'stlarim, o'yinimizda o'zi 3000 ta bilet sotib tugatibmiz. Avvalam har biringlarga ishonchinglar uchun, poddeshkalar uchun akalar kattakon rahmat deyman. 2000 rubl chipta baho olsin. Qandoq qilib chipta olaman deysizmi? Mana shu video ostida silka qo'yib o'tib ketyapmiz. Silkaga bosganingizdan keyin qiyin joyi yo'q o'zim. Ismingizni, nomer telefoningizni, pochtangizni bir marotaba kiritasiz. O'sha yerda kapital deb yozib qo'ygan joyga bir raqami turibdi, 2000 rubl bilet o'zi ko'rsatib qo'yilgan. Ikkita bilet olmoqchi bo'lsangiz, ana shu bir raqamini 2 ga o'zgartirasiz, 5 olmoqchi bo'lsangiz 5 ga o'zgartirasiz, ozguncha kutasiz, summa o'zgaradi. Pastida esa подтвердить zakaz bor. Подтвердить zakazga bosganingizdan keyin esa sistema быстрых платежей chiqadi. Оплата через SBB bosib, xohlagan bankingizdan to'lov qilishingiz mumkin. Sberbankmi, Alfa bankmi, Tinkoffmi, Ozonmi farqi yo'q akalar. Chekini esa 5021 o'zimizni WhatsApp nomerimizga yuborib qo'yishni unutmaysiz. Endi esa akalar, o'yinimizda 5999 dona ishtirokchi. Pul prizlari 10,000 dollarlik, 5,000 dollarlik, 3,000 dollarlik, 2,000 dollarlik, 1000 dollarlik, 500 dollarlik, 10 ta 20,000 rubl, 10 ta 15,000 rubl, 10 ta 10,000 rubl, 70 ta 5,000 rubllik pul prizlari bor. Akalar, pul prizlarini grandiozni qildik. Bosh sovringa mana shu shaxsan men o'zim yurgan Mercedes GT AMG akalar. Kim yutsa Sankt-Peterburg shahridan 2 xonalik kvartira o'ziga xarid qila oladi yoki bo'lmasam O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmanistondan men o'ylayman bemalol buni puliga hovli joy olsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam kvartira bitta yangi Cobalt bilan akalar. Do'stlarim, o'yinimizda yana ikkita Kia Rio, yuringlar yaqinroq ko'rsataman. Ikkita Kia Rio, ikkalasi ham oppoq svetda, ikkalasi ham yangi zimni shipovni rezinalarda turibdi. Bir qator akalarimizni ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana buni qarang. Yangi zimni rezinalar qo'yilgan mashinalarga. Ikkalasi ham 2021-yil. Ikkalasi ham kojinli rullarda, podogrev rul, podogrev сиденья, konditsioner, katta multimedia, hammasi stiklopodъемник, боковой зеркальный регулировка qilgani. Xullas, men o'ylayman, Kia Rio'lar uchun eng maksimal komplektatsiyada bo'lib o'tib, akalarimiz o'zini qishki kunida sovuq his qilmasin deb akalar maksimalnisini oldik. Juda ham asqotadigan funksiya. Xohlang taksi qiling, xohlang arendaga berib qo'ying, xohlang dastavkada ishlang, xohlang puli kerak bo'lsa sotib olib O'zbekistondan o'zingizga bir mashina xarid qilib olsangiz ham bo'ladi. Bularni puliga akalar, men o'ylayman, yaxshi mashina olasizlar o'zimizning vatandan. Endi do'stlarim, har biringlarga avvalam ishonch va poddeshka uchun kattakon rahmat. 2900 dona adashmasam chiptamiz qoldi. O'sha inshaalloh tez orada благодаря sizlarga finalni o'tkazamiz va ichimizda mana shu mashinani imini kim yutar ekan? 10 ta bilet olganga bitta qo'shib beramiz. Mana bu mashinani kim yutsa ham akalar, men o'ylayman, hayoti bir umrga o'zgarib ketadi. Chunki har bir aka ukamiz borki, Rossiyaga kelib tirikchilik qilyapmiz, mehnat qilyapmiz. Balki kimdir oilasi bilan o'sha yashayapti akalar. Men o'ylayman akalar, eng katta tashvishingiz yelkangizdan bu tochni og'darasiz 2000 rubl evaziga. Shuning uchun omadingizni sinab ko'ring. Gap raqamda emas, Xudoyim g'oyibidan berib qolsa 2000 rubl pulingizga qopimiz ichidan imini siz raqamingiz chiqib tursa mana shu mashina
ol qo'limda borsa akalar, hech gap emas. Shuning uchun omadingizni bersin. Bizdan faqat sizga omad tilash, sizdan esa o'z omadingizni 2000 rubl evaziga sinab ko'rish. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Omad sinab ko'ringlar.